O'zim yoki hammaga yoqadigan puldan berib berdilar, 22 puldan. Bo'ladimi? Ichi. Iroyim. Mana yana bir og'am berib berdi. Bir dona like bosing, yaqinlaringizga yuboringlar. Qamashmaysiz, endi quvoning. Endi quvonib o'tiravering. Hadi 500 ming o'tirib beribdi. Yani 1 million edi. Yana birov tashlab beribdi ana 500 ming so'm. Quvonib o'tiribmiz sahi. Assalomu alaykum va rahmatulloh azizlar. Bugun boyjonim yana keldik yana, lekin o'zini aytmang, bolalari chiqib qoldi Bobomurod. Assalomu alaykum, sog'lik yaxshimi? Oydinmi? Yaxshi. Aytib keldimmi, aytmay keldimmi? Ayting keldik. Молодец. Bir odam xayriya berib ketdi ekanlar, ya'ni Oybek Bekturdiyev do'stimiz, hofizimiz. Biz bir og'amiz 10 ming so'm berib qo'ydi, gap qisqasi. Bir 80 million yaqinlashdi. Ama 80 millionga yaqinlashdi. Xudo xohlasa. O'zi neda o'zlari? Ha, zaten uyda. Uydamilar? Ha. Yonlarına kiramiz. Assalomu alaykum. Yalda yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi debmisizlar? O'tirib mana shu yerda. Men aytmay kelaman lekin. Aytmay kelaman men lekin. Assalomu alaykum. Boyjon og'a. Sog'ligingiz yaxshimi? Oydinmisiz? Nechiksiz? Zo'rmisiz? Oydinmisiz? Bizlar har safar ko'ryapti, shu toza obunachilar ko'radi. Shuning uchun imkoni boricha toza kirganlar uchun aytaman. Boyjonamizni uylari yo'q. O'zlari yana birinchi guruhmi? Birinchi guruh invalidlar, invalidliklari bor. O'zi oilaviy baribir moddiy mablag' yetmaydi to'g'risi. Mana o'zim yoki hammaga yoqadigan puldan berib berdilar, 22 puldan. Bo'ladimi? Ichi. Iroyim. Mana yana bir og'am berib berdi. Hava qolganini xudo xohlasa xalqimiz kartaga tashlab yotibmi? Tushib turibmi kartaga? Nasib etsa. 75 milyon oldu. 76 bo'lmadimi? 76 milyon. Ha, kartaga tushdi. Tushunarli. Hozir shunda bu bilan 77 milliondan o'tdi axir. 77 dan. 80 million deyik axir. O'tgan safar aytdik-ku 80 million bo'ladi dedi, xudo xohlasa. To'g'rimi? Endi yana harakat etamiz azizlar. Biza To'proqqal'a tumanidamiz, Drujbadamiz, ya'ni 02 ni arkasindamiz. Bugun nasib etsa yana shu kartalarni qo'yib qo'yamiz. Azizlar, befarq bo'lmanglar, iltimos. O'tgan safarki video lekin to'g'risi bir 700 ming odamga yaqinlashdi, xudo xohlasa nasib. Bu insona bir uyab beramiz deb niyat etib turibmiz azizlar, lekin xudo xohlasa avvalambor xudo 80 millionga yaqin yig'naldimi? Ben ana endi qo'rqinmiz. Hadi 500 ming o'tirib beribdi birisi. 1 million 500 bo'ldi. Ha, 1 million 500 yana ne bo'libdi? Bu 500 ming o'tirib beribdi. Buni kartada hali kartada turibdi axir bu, xudo xohlasa. Hadi kartalar bitdi. Hisob, hisob. Obunachilar, xudo xohlasa harakat etadi. Bir dona like bosing, yaqinlaringizga yuboringlar. Qamashmaysiz, endi quvoning. Endi quvonib o'tiravering. Hadi 500 ming o'tirib beribdi. Yani 1 million edi. Yana birov tashlab beribdi ana 500 ming so'm. Quvonib o'tiribmiz sahi. Salomat bo'lg'aysizlar. Mana qarang, xayr ehson aytib turganlarga bir zaxoniyat, bir har safar shu duo bering. Har safar duo beravering, beravering. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmat. Amin. Rahmat, salomat bo'ling. Endi bu safar necha millionda kelamiz, xudo xohlasa? 100 million. Nasib etsa 100 millionda, va? 100 million yangi oldida kelish nasib etsa iloyim. Obunachilar, videoni qo'llab beringlar, nasib etsa shu videomiz tarqalsin imkoni boricha 100 millionda kelish nasib etsa iloyim. Ehson.